Ochko'zlik yomon illat. Ikkinchi qism. O'tgan qismda bolalar xonani yig'ishtirayotganda kutilmaganda Qobil va Niko tortishib qolishdi. Ikkisi ham yiqilib, Humayrani jarohatlashdi. Dori qutisi qani? Hozir topib kelaman. Hafiz, tezroq qo'lim og'riyapti. Hozir biroz kutib turgin. Humayra, ozgina chidab tur, xo'pmi? Men hozir. Quti qani? Topolmayapman. Balki bu tarafdadir. Hafiz, tezroq olib kelsen-chi. Hozir, bir soniya. Topolmayapman uni. Kechirasan. Bu yerda ham yo'q. Ina. Hozir ina. Hafiz, topdingmi? Topolmayapman. Ina. Yo'q, ina. Topolmayapman. Endi nima qilsam ekan? Balki Ina yordam berar. Ina, qo'lim og'riyapti. Ina! Malham paydo qilibsan-da, ina. Mana, surtib ol. Ber bu yoqqa, Qobil, ber. Oy, Bu yoqqa ber dedim senga, Qobil. Humayraga malham surtish kerak. Avval o'zimga surtib olay. Qobil, hoziroq qaytarib ber. Yo'q, qo'lim og'riyapti. Qo'lim og'riyapti. Hoziroq malhamni qaytarib ber. Oy! Bechora Humayra qattiq jarohatlanibdi. Mayli, yuringlar, uyga ketamiz. Yuringlar. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p. Voy. Oy, nega hammayoq qichiyapti? Yordam! Yo'q, yordam beringlar. Yordam! Voy benim. Voy, hammayoq qichib ketyapti. Yo'q. Voydan, yordam beringlar, iltimos. Yo'q. Humayra, ozgina chidagin, xo'pmi? Humayra, senga nima bo'ldi? Qobil bilan Niko bir o'yinchoqni talashishayotgandi. Niko Humayraga turtilib ketdi. Keyin u yiqilib tushdi. Ina bir malham berganda, Qobil esa uni olib ketib qoldi. Astag'firulloh alazim. Qobil. Achyapti. Voy, kechirasan Humayra, kechir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Yo Alloh, Qobil, nima bo'ldi senga? Astag'firulloh. Senga nima bo'ldi, Qobil? Nega qo'lingni qichyapsan? Faqat qo'lim emas, yuzim, butun tanam qichyapti.
Mana bu malhamni surtganimdan keyin ustoz, inna qanday rasvo malham berganding? Menimcha, Inani aybi yo'q, Qobil. Doridan qanday foydalanding? Malhamni butun badanimga surtib chiqdim. Ha? Oh, Astagfirulloh alazim. Qobil, bu baxillik deyiladi. Alloh isrof qilguvchi bandalarni yaxshi ko'rmaydi. Malhamni o'zing uchun ishlatib, Humayra bilan baham ko'rmaganing baxil kishilar amali kabidir. Bu ish yaxshi emas, o'g'lim. Kechiring ustoz. Men chindan ham pushaymonman. Mayli o'g'lim. Hozir esa do'stlaringdan uzr so'rashing kerak. Chunki bugun ularni ranjitib qo'yibsan. Yaxshi, hammasini tushundim ustoz. Kelasi safar bunday qilma, xo'pmi? Kel avval qichimangni davolaymiz. Birinchi Humayraniki kabi yaralaringni iliq suvda tozalab olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. yo'q, Qobil, qichimay tur. Hech qayeringga teginma, battar qichishib ketadi bo'lmasam. Jim, uni qo'li. بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ey odam farzandlari, har bir masjid, namoz oldidan ziynatlaringiz, kiyimlaringizni kiyib olingiz. Shuningdek, yenglar va ichinglar, lekin isrof qilmangizlar. Zero u isrof qiluvchilarni sevmaydi. A'rof surasi 31-oyat.